Assalomu alaykum azizlarim, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugungi efirimiz kuxnyada bo'lib o'tadi, ko'rib turganlaringizdek. Ya'ni bu hozir o'sha yozlar yaqinlashib kelyapti, issiq kunlar yaqinlashib kelyapti. Sizlarga salqin napitk qilib ko'rsatmoqchiman. Birinchisi muzdek kofe. Hozir aytishlaringiz mumkin, kofeni ham muzdek ichishadimi deb. Bu yerda ichishadi, bu yerda popularni muzdek kofe, даже очередьda turishadi. Nomi ice cap deb nomlanadi, lekin Rossiyada, O'zbekistonda hech ham ko'rmaganman muzdek kofe sotganini. Shuning uchun bugun sizlarga juda oson qilib uyda qanday tayyorlanishini qilib ko'rsatmoqchiman. Juda mazali chiqadi. Ayniqsa men bu yoz kuni kofe odam ichkisi kelmaydi, lekin kofe ichib o'rgangan odam kofesiz kofega sog'inadi. Ya'ni yozdi kunida kofega sog'inadi. Shunga hozir muzdek kofeni qilib ko'rsatmoqchiman. Nomi ice cap. Ikkinchisi mevali salqin napitk qilib ko'rsatmoqchiman. Tayyor bo'lsak, hozir birgalikda hammamiz qilamiz va mazza qilib ichamiz, qizlar. Ketdik. Azizlarim, ingredientini tabga qarab solamiz. Men ozgina achchiqroq kofe qilyapman. Shuning uchun yarim qoshiq kofega 2 qoshiq shakar va 5 ta muz bo'lakcha solyapman. Buni birinchi pyure qilib ezib olaman blenderda. Mani blenderim как раз menga pyure qilib beradi. Keyin ichiga yog'siz sut solaman. Agar xohlasalaringiz, ichiga ozgina suv ham sovorsak bo'ladi. Men quruq sutni ichiga qilyapman, shunga yog'siz sut oldim. Buni ezib bo'lgandan keyin sutni ham sovolaman va birgalikda hammasini aralashtiraman. Itami xuddi kafeda sotiladigan ice cap'ga o'xshab chiqadi, bir xil. Razlichit qilib bo'lmaydi. Uyda ham arzonroq, ham tez, ham domashni deydi-yu. Xuddi shunday domashni kofe ice cap tayyor bo'ldi. Birinchi kofem, ice cap'im tayyor bo'ldi. Yoqimli prosmotr va ikkinchi salqin napitkamizga o'tamiz. Ikkinchi salqin napitkamizga ham yetib keldik qizlar. Buni birinchi marta menga turmush o'rtog'im tayyorlab bergandilar. Sherbet deb to'g'il qilib bergandilar. Rosa yoqqandi. Hozir men sizlarga ko'rsatmoqchiman qanday buni tayyorlanadi. Buning uchun bizga 4 ta qulupnoy, 1 ta sprayt, muz bo'lakchasi va ananas suvi kerak bo'ladi. Ananasni men muz bo'lakcha qilib qo'ygandim. Mana ananasim, svejiy vijitiy ananas. Birinchi muz bo'lakchani sovoldim va ichiga ananas, eritilgan ananasni sob oldim. Bu menda svejiy vijitiy ananas soki. Keyin ichiga agar ananas svejisi bo'lmasa, ananas soki ham bo'ladi. Ichiga spraytni solaman va ustidan klubnika ezib oldim. Klubnikamni solaman. Klubnikani ezilgani ozgina privkus berib turadi. Sveji klubnika ta'mi va hidi kelib turadi. Klubnikani chekkasiga sovolamanda i ichiga bitta limon tashlab yuborishimiz kerak. Osvejit bo'lishi uchun. Bu napitkamizni yozdi kunida, issiq kuni, klubnaylar chiqqan payti qilsak juda mazali va chanqoq qoldiruvchi osvejayshi napitkimiz. Va ikkinchi napitkim ham tayyor bo'ldi qizlar. Yoqimli prosmotr, e'tiboringiz uchun rahmat azizlarim.
Kimiz ham tayyor bo'ldi. Hozir Nisa kofeni men yaxshi ko'raman. Ice coffee men o'zimga va turmush o'rtog'im yoqtiradilar. Buni hozir turmush o'rtog'imga qildim. A buni esa Nisaga. Bunda yozda ko'p qilib beraman Nisaga. Hozir как раз issiqlatishdi va Nisa eslatib qoldi. Menga napitka qilib berardi, shuni bugun qiling deb va esimga tushdi. Video snimat qilsak ham bo'lar ekan, hammaga ko'rsatsak va hammaga as qotib qolardi yoz kunlari deb qildik bugun. Держи. Манга и са кофе. Детям нельзя кофе. Кофе. Ходи паки машу ерда Тим Хортерлардан куп олып ичема. Тама ходи Тим Хортерны кидай болады. Кызлар, джуда мазали, кылып корилер. Бүгін эфиріміз ақырлап қалды, кызлар. Муздай napitkalarimiz ham tayyor. Endi biz dasturxonga, sizlarga esa yoqimli ishtaha deb keyingi efirlarda ko'rishguncha xayrlashamiz. Xayr. Ну-ка, поцелуй, теперь я тебе напиток приготовила. Тёна. Ой, вот и сказочки конец. Кто слушал, молодец, кто не слушал, молодец. И, кстати, всегда надо подписываться на этот канал, ставьте лайки. А вот уже и